8-dars. Voqelikdan inson vujud talab qilgan narsani his qiladi. Lekin voqedan vujud talab qilgan narsani his qilishlikni o'zi bilan vujud talabini to'g'ri qondira olmaydi. Buni ushbu misolda osonroq tushunishimiz mumkin. Agar kasal bo'lsangiz va sizga biron dori tavsiya qilinsa, siz u dorini sotib olasiz. Lekin doridan qanday foydalanish haqida ko'rsatma yoki shifokor maslahatisiz undan to'g'ri foydalana olmaysiz. Moddiy talabingiz kuchayib, chiroyli mebel sotib olasiz. Lekin bu mebelni qanday yegish haqidagi ma'lumotsiz yoki mutaxassis ko'rsatmasisiz undan zavqlana olmaysiz. Ma'naviy talabingiz kuchayib, farzandingizni har tomonlama mukammal inson qilib tarbiya qilmoqchi bo'lasiz. Lekin farzand tarbiyasi haqidagi ko'rsatmalarsiz kerakli natijaga erisha olmaysiz. Ruhiy talabingiz kuchayib, hayotingizni har bir lahzasini Allohning buyruq va taqiqlariga rioya qilib yashamoqchi bo'lasiz. Lekin Qur'on va hadissiz xohishingiz orzuligicha qo'laveradi. Qisqa qilib aytganda, vujud talablarini to'g'ri qondirish uchun inson voqedan vujud talab qilgan narsani his qilishlik bilan bir qatorda shu voqea haqidagi to'g'ri ma'lumotga ham ega bo'lmogi kerak. Agar voqea haqidagi to'g'ri ma'lumot bo'lmasa, fikrlashlik ham hosil bo'lmaydi. Shuning uchun voqea haqidagi to'g'ri ma'lumot ham miya, sezgi a'zolari, vujud talablari va voqea kabi fikrlashlik hosil bo'lishi uchun zarurdir. Shunday qilib, biz fikrlashlik hosil bo'lishi uchun zarur bo'lgan 5 ta elementni ko'rib chiqdik. Endigi muhim masala aqlni qanday boshqarish kerakligini bilishdir. Masalani muhimligi shundaki, agar inson aqlni to'g'ri boshqarsa, u vujud talablarini to'g'ri qondira oladi. Har bir to'g'ri qondirishdan so'ng vujud kegingi kattaroq va muhimroq narsani talab qiladi. Inson hayotidagi eng muhim narsa esa butun olamlarni yaratgan Alloh taolo irodasi bilan o'z ruhiy talabini qondirishdir. Vujud talablarini bunday tartibli rivojlanishini chaqaloqni ulgayish misolida ko'rinish mumkin. Faqat uzviy talabi bilan dunyoga kelgan chaqaloqni vaqt o'tishi bilan moddiy talabi hosil bo'la boshlaydi. Bu uni har xil o'yinchoqlar talab qilishida ko'rinadi. Ulgayib borishi bilan u kim bilandir o'ynashni talab qiladi. Begonalardan qochib o'z yaqinlariga intiladi. Bu bolada ma'naviy talab hosil bo'lganligini belgisidir. Yana ham ulgaygach, bolada ruhiy talab paydo bo'la boshlaydi. Bu uning kim eng kuchli, eng aqlli va quratli ekani haqida bahs qilishida ko'rish mumkin. Bolada ruhiy talab paydo bo'lishi vaqti u balogat yoshiga yetishi bilan boshlanadi. Islom dini ko'rsatmalarida qiz bolalar agar qizlik alomatlari zohir bo'lsa, 9 yoshda balogatga yetadi. O'g'il bolalar agar erkaklik alomatlari zohir bo'lsa, 12 yoshda balogatga yetadi. Agar bu alomatlar zohir bo'lmasa, o'g'il bolalar va qiz bolalar 15 yoshida balogatga yetadi. Vujud talablarini bunday go'zal suratda o'sib borishi va to'g'ri qondirish natijasida inson faqat Alloh taoloni o'zigagina qullik qilib, bu borlikda xalifa bo'lib yashaydi. Lekin ko'p odamlar bunga shubha qilishadi. Bu shubhalardan haqiqiy musulmonlar hayron bo'lishmaydi. Chunki bunga farishtalar ham shubha qilganlar. Qur'oni Karimda aytiladiki, ey Muhammad alayhissalom, eslang, Parvardigoringiz farishtalarga men yerda odamni xalifa qilmoqchiman deganida, ular aytdilar: u yerda buzgunchilik qiladigan, qonlar tikadigan kimsani xalifa qilamanmi? Holbuki biz hamd va sano aytish bilan seni ulug'laymiz va seni pok tutamiz. Alloh aytdi: men sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman. Baqara 30-oyat. Ko'rinib turibdiki, bunday go'zal qonuniyatlarni o'zida mujassam qilgan inson bekordan bekorga yaratilgan emas. Dunyodagi barcha mavjudotlarni mavjudlik ma'nosi bo'lgani kabi, insonlik ham o'z mavjudlik ma'nosi bor. Bu Alloh taologa qullik qilish va
uni yerdagi xalifasi bo'lishdir. Zadisi Quddusida aytiladiki: Ey mening bandalarim, bilinglarki, men sizlarni bekorga yaratgan emasman. Behudaga ham yaratganim yo'q. Va men sizlar qilayotgan amallaringizdan g'ofil emasman. Qisqacha kelib shuni aytish mumkinki, Insoni faqat unga xos bo'lgan martabaga ko'tarilishi, uni o'z vujud talablarini tugri qondirishligiga bog'liq. Vujud talablarini tugri qondirish esa aqlni tugri boshqara olishiga bog'liqdir.